assalomu alaykum uzkai a'zolari bugun sizlar bilan stepenning analogi sifatida ishlab chiqarilgan agli valid haqida gaplashamiz ya'ni ushbu e, programma sizni yurgan qidimlaringiz uchun agli tokenlarni to'laydi va har bitta krossovka tekinga beriladi bundan tashqari siz ishlab olgan krossovkani siz sotishingiz ham mumkin undan tashqari Aglet val Aglet tokenlarining umumiy ta'minoti 4 milliard tashkil etadi va hozirgi narxi 0.005 sentdan sotilmoqda ya'ni hali ro'yxatdan hech qayera o'tmagan birjalarda token lekin hozirda tokenlarni bemalol tekinga tarqatyapti bu siz bilan bizga ishlash imkoniyati ya'ni tokenlar tekinga ishlab olamiz va hammadan oldin bilan olamiz shu uchun man bu videoni tayyorlash qaror qildim oldin bir ikki kun ichida man ushbu dasturni ishlash mexanizmi va boshqa funksiyalarini o'rganib chiqdim shundan so'ng video qilishga qaror qildim ko'pchilik biz allaqachon bun telegram kalimizga tashlaganmiz ko'pchilik ishlash boshlab bo'ldi kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz kanalga obuna qo'yishni unutmang biz videoni boshlaymiz hozirgina demak biz ro'yxatdan o'tishni boshlaymiz birinchi navbatda biz o'zimizga mos krossovka tanlashimiz kerak Men 3-chi krossovkani tanlaganman sizga endi o'zingizga qaysi qulay bo'lsa shu krossovkani tanlashingiz mumkin bu yerda o'zingiz xohlagan krossovkani tanlash imkoniyati bor demak 3-chi krossovkani yana tanlaymiz xo'sh bu bir daqiqada e, yes, ya'ni bitta qadamingiz uchun qirq agli to'laydi va 3000 uch ming Maksimal esa 40 tadan 3 tagacha, ya'ni 3 ta bitta qadam bosgan paytingizda 3 ta akli ishlaysiz endi boshqa krossovkani ko'ramiz bu yerda ham shunda faqat bu 48 ta ishlaydi endi birinchi krossovkani ko'ramiz bu yerda 40 ta bir xil xo'sh man uchinchi doim tanlayman endi yes deb bosamiz ya'ni ro'yxatdan o'tish tugmasini tasdiqlaymiz bizga keyin xuddi shunday menyu chiqadi buni ustidan bitta bosamiz ya'ni start bosish uchun bo'ldi ana endi biz krossovkani ochishimiz kerak mana bizga krossovkani korobkadan ochib beradi xuddi shunday tartibda stan smit krossovkasi adidas berildi nex tugmasini bosamiz xuddi shundan so'ng bizga avatar tanlash imkoniyati beriladi biz o'zimizga xohlagan avatar kiyim boshlar ta, tanlab chiqishimiz mumkin bu ki, har kim o'zi xohlagan deb tanlashi mumkin man hozir buni o'tkazib yuboraman kerak emas keyinchalik o'zgartirish ham mumkin endi bularga biz o'tkazib yuboramiz krassовкаmiz haqidagi ma'lumotlarm beradi ana bu yuz foiz degan narsa sizning krassovkangiz qanchalik shkastlanganig yani, beradi ya'ni siz qancha ko'p yurgan paytingizda shuncha ko'p yuz foiz orqaga qarab ketaversa ya'ni nol foiz bo'lsa agar siz tokin ishloaz ya'ni aglet sizga pul bermaydi bu agar yuz foiz tursa siz ko'proq tokan ishlab olishingiz mumkin bo'ladi shu narsani anglatadi iltimos eng gohiada bu narsani reyting tushib ketgandan keyin nol darajada tushib qolgandan keyin bu квкni ishlatmang next degan tugmani bosamiz o'h bu ketdik internet muammosi yanash bo'ldi mana endi get start tugmasi endi ro'yxatdan o'tamiz agar sizda akkaunt bo'lsa loga qilib kirishingiz mumkin bu yerda o'zimiz xohlagan krossovka orqali biz yugurishimiz mumkin mana bu narsalar alohida tushuntirib beraman videoda bu narsani hozir tushuntirishga vaqt yetmaydi mana bu juda ham katta ahamiyatga ega bo'lgan narsalar bular xo'sh o'qib chiqishi orqali ham tushunib olishingiz mumkin lets go tugmasini bosamiz va ro'yxatdan o'tamiz krossovka e, ishtirok etish paytida ehtiyot bo'lasizlar unda shundan so'ng biz elektron pochtamiz orqali o'tishimiz mumkin yoki Google orqali to'g'ridan to'g'ri o'tishimiz mumkin googleni bosaman xuddi shunday qilib oddiygina siz ham ro'yxatdan o'tishingiz mumkin bo'ladi bu yerda albatta referal kodini yozishni unutmang elektron pochta orqali ro'yxatdan o'tgan paytda xo'sh mana birinchi qatorga elektron pochtangiz ikkinchi qatorga yana elektron pochtangiz keyin uer yozasizlar bu yerda elektron pochta orqali ro'yxatdan o'tayotgan paytda bu narsalarni albatta kiritasiz shundan so'ng mana bu yerda referral kod yoziladi xuddi mana shu referal kodni kiritasizlar va ro'yxatdan o'tish tugmasini bosish orqali xo'sh mana bu yerda elektron pochtangizga ehtiyot bo'linglar ya'ni to'g'ri yozganlaringizga e'tibor berishlaring kerak hozir bu yerda imada xatto ketdi google orqali ro'yxatdan o'tishda ham xuddi shunday bu yerda ismingizni tanlaysizda ro'yxatdan o'tasiz birinchi navbatda mana bu yerda referal kod albatta yozishingiz kerak bo'ladi ushbu referal kod orqali ro'yxatdan o'tsangiz sizga yuz alit menga ham yuz agletdan bonus qilib beradi bu ikkalamiz ham uchun manfaatli narsa agar kimda kim xohlasa kim bemalol referal bo'lib kirishi mumkin а majburiy emas bu narsa xo'sh mana bo'ldi biz hammasini kiritdik endi biz ro'yxatdan o'tish tugmasini bosamiz next tugmasini bosish orqali hamma ma'lumotlarni qabul qilinib oladi bir boshdan ozr internet sal slabiyroq xo'sh mana bu yerda aytyapti Amazing free ya'ni do'stlaringiz taklif qilgan paytda siz 1000 agli bonus olasiz ya'ni ular ham ro'yxatdan o'tgan payt va o'n ming qadam bonus qilib olasiz deyapti bos ming qadam tep deb ayyap bu juda yam yaxshi narsa bu shunchaki tekinga pul ishlash imkoniyati va undan so'ng mana bu narsalarga ruxsat berishingiz kerak hammasiga bir boshdan ruxsat berib chiqamiz endi birgalikda xuddi mana shu yerda agletga ruxsat berishingiz kerak mana shu tarzda ruxsatnoma bo'lishi kerak agletda xuddi shunday hammasi yozilgandan keyin cap no degan tugmani bosish orqali siz to'liqia ro'yxatdan o'tishni tasdiqlaysiz va sizning akkauntingiz ochiladi mana buni bir marta bosasiz ustidan shundan so'ng siz krossovkangizni ochib olasiz mana sizni krossovkangiz коробкаdan chiqarib beriladi yana qaytadan xuddi shu tartibda ro'yxatdan o'tamiz vamaga tshunali bo'layotgan degan umiddaman bu narsa shunchaki sarmoyasiz bu narsani ishlab bo'lish imkoniyati bizda berildi ya'ni bu tnanalogi bu yerda e'tibor beringlar bizni mamlakatimizga va boshqa ma'lumotlarga qarab bizga pul to'laydi mana bu reytinglar qanchalik yuqori bo'lsa agar ko'rib o'tiribsiz e, grapid komfort e, va proekn mana shular qancha yuqori bo'lsa biz mana bu reyting ya'ni ko'proq ekstra taymda ko'proq agil ishlab olishimiz mumkin bo'ladi mana ko'p e'tibor bersangiz 4 x bo'lsa agar normal holatda 6x juda ham a'lo minus bir ik bo'lsa agar tac ya'ni ob havo yomon ekanligini bildiradi mana bu yerda barcha ma'lumotlar o'qib chiqishingiz mumkin hozir men faqat ro'yxatdan o'tish haqida ma'lumot beraman boshqa ma'lumotlarni esa keyinchalik alohida videoda tushuntirib beraman xo'sh mana setting go tomane apunt biz mamlakatni tasdiqlashimiz kerak mana bu yerda ya'ni bizni mamlakatimizda ob havo qanday ma'lumot ekanligini bilish kerak bu aglet ilovasi to'g'ridan to'g'ri op havo orqali ishlaydi shu sababli ma'lumotlarni to'ligcha so'raydi bu shundan so'ng sizga barcha nima qilish kerakligi vazifalar tushuntirib beriladi bir boshdan qanday qilib ma'lumotlar qanday qilish va boshqa ma'lumotlar qanday qilib olish mumkinligini ko'rsatib beradi agar xohlasangiz siz ma'lumotlaringizni keyinchalik o'zgartirishingiz mumkin agar bu sizga kerak bo'lsa agar xuddi mana shunday sizningmlak hududingizni tanlab oladi hozirda gps manda yaxshi ishlamayapti bu telefonda keyinchalik sizning ma'lumotlaringiz aniqlab olinadi endi biz boshqa bo'limga o'tamiz keyin uni to'g'lab olasizlar aki o'ziga mos qilib endi e'tibor <laughs> beringlar <laughs> mana bu bo'limda siz qancha ishlashingiz mumkin hozirgi ob havo bo'yicha mana yashab turgan hudud ob havosiga ko'ra 1.7x yetti tezlikda ishlaishi mumkin bu ob havo esa mana bu yerda mana bu yerda ko'rishingiz <laughs> mumkin barcha ob havo ma'lumotlarini to'lilicha ko'rsatib o'tiradi mana burchakda endi <imdian> nima qilishimiz kerak mana bu bo'limda siz ma'lumotlaringizni ko'rishingiz mumkin ya'ni xarita mana bu bu yerda xaritalarni ko'rasiz bu yerda xarita bu xarita mana bu yerda esa shelf paket va mana bu yerda esa savdo markazi hisoblanadi kirib ko'rishlaring mumkin bu yerda esa siz e, do'stlaringizga qancha taklif etgansiz va qancha ma'lumot olganligingizni ko'rishingiz mumkin mana bu pastki e, bo'limda xuddi mana shu yerda sizda ma'lumotlar beradi referal tema va qancha yurgansiz qancha uchun ma'lumotlar bering help bo'limida siz o'zingiz ma'lumot olishingiz mumkin siz savol berish orqali invit yo do'stlaringiz taklif qilgan paytingizda siz mingtagacha olishingiz mumkin va o'n ming qadam bonus qilib olasiz har ikkala tomon ham bu narsani oladi bu narsani unutmanglar o's bu yerdan chiqib ketan referal kodi hamma olisn biladi help bo'limda siz xohlagan savolingizni ularga berishingiz mumkin my profil desa sizning hisobingiz bo'ladi mana bu yerda e'tibor bergan bo'lsangiz agar mana bu burchak ta'mirlashni ta'minlaydi bu yerda esa o'rtadagi egil belgisi turgan esa nol nol turibdi mana shu yerda siz qancha qadam yursangiz ya'ni sizni qadamlaringiz yurgandan so'ng mana shu yerda egil qancha hisoblangani ko'rishingiz mumkin bo'ladi bu narsa egil mana shu yerda hisoblanadi ya'ni o'n ming qadam yursangiz sizga qancha egil bergan bo'lsa shuncha beradi bu esa pro egil hisoblanadi ya'ni meta egil ikki xil valyutasi bo'lganligi sababli ikkita token bor ya'ni bu yerda siz vip akkauntlarda ya'ni level darajasi oshirilgan va ta'mirlash darajasi yuqori bo'lgan copachi... krossovkalar orqalib ishlashingiz mumkin bo'ladi xo'sh ani endi bu bo'limni tushuntirib bersam to'liqligicha mana bu yerda yurgan paytingizda 1000 ta qadam yurgan paytingizda bitta krossovka olasiz mana bu yerda bitta krossovka olasiz va 5000 qadam olganda yana bitta krossovka 10000 qadamda yana bitta krossovka 15000 qadamda yana bitta krossovka olasiz xuddi mana shunday vazifalarni bajar-bajar bo'lgansiz, ya'ni qadamlarni to'liqligcha bajargan paytingizda siz yana bitta krossovkadan olib boraverasiz to'g'ridan to'g'ri undan tashqari sizda ya'ni boshqa ma'lumotlar h bo'lishi mumkin kolleksiya bo'limida esa siz nechta kрassovkа yig'ganingiz barchasi ko'rinishi mumkin siz vazifalarni bajaraverganingizda krossovkalar sizning hisobingizda paydo bo'ladi market bo'limiga o'tgan paytingizda siz bu yerda krossovkalarni sotishingiz yoki sotib olishingiz imkoniyati bor xohlasangiz sotishingiz mumkin sizda agar ortiqcha krossovka bo'lsa bemalol sotish imkoniyati bor bu bo'limda esa siz ma'lumotlarni ko'rishingiz mumkin qancha egil ishlashingiz mumkin va sizning krossovkangiz qancha narxda turishini va boshqa ma'lumotlarni ko'rishingiz mumkin bo'ladi sizda gold agent yo'q bunii sababli keyinchalik ishlash mumkin bundan tashqari o'n to'rtinchi martdan keyinen rasmiy saytda e'lon qilindiki o'n to'rtinchi maydan keyin yangi o'zining shaxsiy nftlarni ishlab chiqaradi hozirda bu tokenlar listing bo'lmadi lekin hozir imkoniyat bor ularni tekinga ishlab olish imkoniyati siz bilan menda bor shu sababli bu narsani qilishni maza bering, bu stepenni analogi hisoblanadi faqat stepe siz sotib olgan bo'lsangiz pul yo'q, bunda tekin olasiz egil tokenli kelajagi judayam yuqori agar it o'qib chiqqan bo'lsangiz sizga juda ham yoqadi bu narsa xo'sh mana shu krassovka sizga barcha ma'lumotlarni beradi qolgan ma'lumotlarni keyingi videoda tushuntirib beraman chunki hozir <laughs> juda ham ko'p narsa <laughs> gapirib tashladim va video uzayib ketdi keyingi videoda batafsil tushuntirib beraman hamma narsani agar sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa ro'yxatdan o'tib vazfarni bajarishingiz mumkin do'stlar qisqasi bugungi videomiz shu egela haqida edi ya'ni qadamimiz uchun pul ishlash uchun ageltda ishlab chiqarilgan ya'ni bitta bir stepni analogi. bu shunchaki sizga tavsiya ishlash yoki ishlamaslik bu sizning ixtiyoringiz shunday qilib video o'z nihoyasiga yetdi agar sizga video yoqqan bo'lsa kanalga obuna qo'yishni unutmang xayr salomat bo'ling